Prezident Shavkat Mirziyoyev aholining tomorqa maydonlarida bozorbop ekinlar ekishni ta'minlashga ko'rsatma berdi. Prezident matbuot xizmatining xabar berishiga ko'ra, 8-aprel kuni o'tgan videoselektorda Shavkat Mirziyoyev bu yilgi murakkab vaziyatni hisobga olib, barcha tomorqalarda 2-3 bor ekin ekish va qo'shimcha hosil olish birinchi darajali vazifa bo'lishi kerakligini ta'kidlagan. Prezident Mirziyoyev bir qancha tumanlarni namuna qilib ko'rsatib, bu hududlardagi aholi 8-10 sotixli tomorqa maydonidan o'rtacha 50-60, ba'zi oilalar esa 100 million so'm daromad ko'rayotganini tilga olgan. Video selektor davomida tomorqa maydonlaridan unumli foydalanishni ta'minlash yo'lida aholiga urug'lik va ko'chat yetkazib berish uchun 244 ta tomorqa xizmati korxona faoliyati yo'lga qo'yilgani ham aytilgan. Shuningdek, Prezident Mirziyoyev xonadonlarda ixcham issiqxonalar qurish masalasiga ko'plab tumanlarda yetarlicha e'tibor berilmayotganini tanqid qilib, har bir sektor hududida kamida 100 tadan xonadonda 1-1.5 sotixli issiqxonalar tashkil etishga ko'rsatma bergan. Videoselektorda hozirgi sinovli kunlarda tomorqa yerlarga ekin ekmaslik, yerlarni qarovsiz tashlab qo'yish, yurtga va yerga nisbatan xiyonat o'laroq baholanishi ham aytilgan. Prezident tomorqasidan samarali foydalanmayotgan xonadon egalari rasman ogohlantirilishi, ogohlantirishdan so'ng ham ekin ekmaganlarga yer solig'i oshirilgan stavkada qo'llanilishini ma'lum qilgan. Bu ko'rsatmalarni amalga oshirish yo'lida tomorqalar holatini dronlar orqali kuzatib borish ham belgilangan. Umuman olganda, mazkur ko'rsatmalar ortidan Prezident Mirziyoyev koronavirus pandemiyasi tufayli yuzaga kelishi mumkin bo'lgan oziq-ovqat taqchilligi xatarini bartaraf etishni ko'zlayotganini anglash mumkin. Ammo butun mamlakat aholisini o'z tomorqasiga bog'lab qo'yish ichki oziq-ovqat xavfsizligini ta'minlashda qanchalik samara berishi mumkin? BBC ana shunday savol bilan qishloq xo'jaligi sohasida faoliyat yurituvchi namanganlik Umida Ibragimovaga yuzlandi. Qishloq xo'jalik bo'yicha qaraganimizda prezident qarori rasmiy unumli bo'ladi. Chunki hozirgi zamonda, masalan, o'zimizni men ishlayotgan fermer xo'jaligimda tomorqalar bor, Skiot qishlog'ida. Bu tomorqalarda ham har bitta odamga 35 sotikdan berilgan. U 35 sotikdan unumli foydalanadi. Bu karantin vaqtida yaxshi bo'ladi, menimcha. Men unga qarshi emasman. Karantin vaqtida bo'lmasa ham yaxshida bu tomorqa. Chunki xohlagan narsasini ekadi. Bug'doy eksa boshqa qiladi, kartoshka ekadi, piyoz ekadi, chesnok ekadi, unumli foydalanadi. U tomorqa rasmiy ham yaxshi narsa u xalq uchun. Mana o'ylab ko'ring, kimdadir 20 sotik, 12 sotik hovlisi bor, ay? Lekin undan unumli foydalanmaydi, yotibdi, qarovsiz boshqa. Ishlaydi, o'zlari vaqti yo'qdir kimdadir. Kimdadir vaqti bo'lsa ham ekkani o'sha agarotga ortiqcha xarajati yo'qdir. O'sha soliqdan oshishidan qo'rqib yoki prezident qaroridan qo'rqgan holatda, masalan, meni 12 sotik hovlim bo'lsa, 12 sotik hovlimga vaqtim bo'lmayotgan bo'lsa ekishga, men o'sha soliqdan qo'rqib yoki bo'lmasa prezident shunaqa qaror chiqaribdi degan gaplarga qarab bo'ysunib turib, qo'shnim o'shanga muhtoj. O'shanga ektirishi mumkin. Shavkat Mirziyoyev prezidentligining ilk kunlarida ham aholini qishloq xo'jaligida band qilish orqali oziq-ovqat xavfsizligini ta'minlash va kichik biznesni jonlantirishga harakat qilgan edi. 2017 yil yanvar oyida Qoraqalpog'istonga safar qilgan prezident har bir xonadon 100 tadan tovuq boqishga majburligini aytgan edi. Ommaviy tovuq boqish yoki limonzorlar barpo etish prezident istagandek mamlakat bo'ylab keng tus olmagan bo'lsa-da, hukumatning qishloq xo'jaligi siyosatidan yaxshi xabardor manba karantin paytida omma ustidan nazoratni kuchaytirib olgan rasmiylar tomorqalardan samarali foydalanish bo'yicha ko'rsatma ijrosini jiddiy nazorat ostiga olishi mumkinligini BBC'ga aytadi. Manbaning so'zlariga ko'ra, O'zbekistonda odamlar prezident aytmasa ham o'z tomorqasidan unumli foydalanishga intiladi. Chunki qishloqlarda tomorqa asosiy tirikchilik manbalaridan biridir. Mazkur manba prezidentning yangi ko'rsatmalari davlatning jamiyat ustidan nazorati kuchayishiga olib kelishi, fuqarolar erkinligining cheklanishiga sabab bo'lishi ehtimoli yuzasidan o'z xavotirlarini bildiradi. Farmon aniq davlatning agrar reformasiga ishora qilyapti. Ya'ni davlat endi tomorqagacha kirib kelib, odamlarga nima va qancha ekishni diktovat qilishgacha borishi mumkin. Televizorda bugun quloq solmagan 1-2 ta qo'shtirnoq ichidagi mas'uliyatsiz oilalar misol qilib ko'rsatiladi, kimlardandir yerlar olib qo'yiladi va hamma bu farmonga so'zsiz bo'ysina boshlaydi, deydi ushbu manba. Bundan tashqari u
Prezident tilga olgan aniq raqamlar, ya'ni 8-10 sotiqdan 50-60 million so'm daromad ko'rayotgan oilalar tomorqadan unumli foydalanishning timsoliga aylanishi mumkinligini ham ma'lum qiladi. Masalan, 10 sotiq yeringiz bor, lekin daromadingiz 1 yilda 50 million so'mga ham yetmadi. Demak, siz yerdan unumli foydalana olmayapsiz. Demak, rasmiylar chora ko'rish kerak deyishi mumkin, deya so'zlaydi ushbu manba. Shuningdek, manba Prezidentning ixcham issiqxonalarni ko'paytirish bo'yicha ko'rsatmasini ham savol ostiga oladi. Uning so'zlariga ko'ra, hozirda O'zbekistonda eng arzon issiqxonani o'z tomorqasida qurish xonadon egasi uchun o'rtacha 7 million so'mga tushishi mumkin. Manba agar issiqxonalar va tomorqa ekinlari prezident istaganday majburiy ko'paytirilsa, bozor to'lib ketib, yetishtirilgan mahsulotlarning narxi tushib ketishi oqibatda esa xonadon egalari o'z xarajatini ham chiqara olmasligi mumkinligini tilga oladi. Manbaning xulosa qilishicha, mazkur chora-tadbirlar aholining daromadlarini ko'paytirishdan ham ko'ra bozordagi narxlarni majburiy arzonlashtirishga qaratilgan, ammo bundan oddiy dehqonlar katta zarar ko'rishi mumkin.